Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, bugun kitobga, o'zimizni shaharga bitta заказ bor edi. Mana, oyna romlar, peshanani chetlari лепка qilingan, polni darvozaxonani oldi, tashqarisi bilan klinker chiqarib berdik. Xudo xohlasa, mana, klinkerimizni chiqarib berdik. Xohlagan paytda xohlagan tomonga ishlatish mumkin buni. Tumbalaga, burchaklarga 90 gradusga qayrilib ketaveradi behijolat. Заказ berilishingizda mumkin. Darvozaxonlarni olib qo'yamiz bu yog'ini. Usta Otabek aka, mana, o'zlari amallab bir kunga 50-60 kvadrat turib tashladilar bir o'zlari. Bir o'zim qilyapman. Bir o'zlari. Kecha boshladim mana orqalarini. Mana, xudo xohlasa, quyosh chiqish tomon, polni bu tomoni bilan o'zinglar baho berasizlar. Mana, xudo xohlasa, Otabek, charchamasmi ish qilib? Yo'q. Yashang, yashang. Xudo xohlasa, yana bir ikkita заказ lar bor, aynan shuni o'zi klientlar shuni tanlashdi. Xudo xohlasa, yordamlashamiz sizga, ho'p? Mayli, mayli. Charchamasangiz bo'ldi. Qo'lingdan qarasa. Да.